Assalomu alaykum, hurmatli onlayn assistent YouTube kanal kuzatuvchilari. Biz sizlarga yana darslarimizni davom ettiramiz. Xo'p, bugungi mavzuyimiz SPR Learn va agar vaqt ko'proq ortib qoladigan bo'lsa, SPR ko'pini ham o'tkazib ishlat o'rganib olamiz. Xo'p, birinchi bo'lib visual studiyodan ochib olamiz. Ko'rgan bo'lsangiz, bundan oldingi darsdan qolgan funksiyani kodi o'chirib tashlaymiz. Mən xətta çıxıram. Hop. Bizə strlen funksiyasını öyrənəmiş. Strlen nə? Strlen bu stringin uzunluğunu hesablayıcı quyidagi holatda hazırda məsələn stringin məsələn özgərucu yazışımız mümkün. Stringin uzunluğunu hesablayıcı funksiya. Bizdə strlen ataladı. Hop, biz bunun üçün birinci olub char deyilik. Bittə stringə lan qoyalamız. Onun uzunluğu məsələn 19 olsun. Deməli 104 deyilik. Bizdə nə getdi oğlum? Hop, bunu bize de printf deyimiz. Hop. Sözünü creating deyimiz. Taşkadan kırtış deyimiz. Tek şerçimiz olsa sonra olaydı. Sözünü creating de ekranda çıksın. Onu scanf orkali. Akele sıraki yengeli yıkaydık. Get diyen funksiyon var. Get sana scanf koşuyor. Fakat yine bütün başı satırını özgü uzlaştırıp olaydı. Yani funksiyon yani string başlatır. Yani get step alışlı tamız. Və o bizə printf qısın. Faiz də qaytar strlen funksiyası. Məsələn, nə qala qoyduq? Strlen faiz c deyimizə də teng də faiz d qoyamız. Slash n qoyamız. Hop, bizə faiz c sifətində olsun a-nı və d o'rniga esa strlen funksiyasini ishlatsin. Ana gene. Hop, deymiz edi endi return main qilamiz. Endi checks ketib qolsa kerak. Har doimgidek qolib ketib qolibdi hamma narsa. Qo'l chiqib qoldi HC'dan. Sozni kiriting. Online. Strlen online teng 6 ga, ya'ni STR online sözünün uzunluğu 6 tagi teng. Lekin sana assistant. Assistantniki 9 ga teng. Endi biz shunaqangi narsa qilaylikki, shunaqangi dastur tuzaylikki, unda STR copy ni ishlatsinmi? Ha, mana. So'z kiritamiz. Kiritgan so'zimizni ichida to'g'ri, ichida emas. Uzunligi qancha bo'ladigan bo'lsa, o'sha so'zni ana o'shancha marta ekranga chiqaradigan dastur tuzaylik. Tushunarli bo'ldi. O'shancha marta ekranga chiqaradigan. Bunda oson, hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q, ya'ni bitta loopdan foydalanamiz. For deymiz. Qanaqadir for, datoresi. Int i teng birdan 0 dan deb qolaylik. I kichik bo'lguncha strlen a dan va i plus plus bo'lsin. I plus plus bo'lsin. Demak, endi bo'ladi printf foiz. Mayli, shu printf emas. Gets ni o'rtog'ini ko'ramiz. Ya'ni puts degan o'rtog'i bor gets. Puts deymanda a deb qo'yaman. Yana bunday qo'yamiz. Masalan, salom pordila. Nechta ichida harf bor? 5 ta. Ekranga 5 marta salom, salom, salom deb so'z chiqdi. Endi qale deb yozamiz. Ekranga qale, qale, qale degan 4 ta so'z chiqdi. Demak, strlen funksiyasi tushunarli adashdi. Adashmasam tushunarli, chunki men tushuntirib yozib qo'ymadi. Strlen shunchaki berilgan satrni uzunligini hisoblovchi funksiya. Hop, endi qaysi nima o'tamiz? Funksiya bitgan, bitta funksiyani to'g'ri qaraylik. Qoya to'g'rimi tushuntirib qo'yma mavzuni. Yo'q, mavzu o'tmaymiz. Contentimni qoidasiga xiyonat qilmaymiz. Shu bilan strlen funksiyasini tushundik. Agar yana misol bormi strlen? Qanaqa fishkalari bor? Gets, puts, strlen,
Mavzu shu bilan yakuniga yetdi. Har qanaqangi savolinglar bo'lsa, har qanaqangi fikringlar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Imkoniyat boricha yordamga harakat qilaman va mana bitta narsa bilan qo'llashingiz mumkin. Podpiska va like. Xayr, salomat bo'lasizlar. Onlayn aksiya kanalini kuzatishda davom etinglar.